Qozonda 5 minut davomida bir yotalab pishgandan keyin orqa tarafiga o'tirib olamiz. Orqa tarafi ham 5 minut davomida pishadi. Mana balolani orqa oldini 5 minut pishmasidan jami 10 minut davomida pishirib olamiz. Pishgandan keyin tovuq yordamida suzib olib, yaxshilab yog'larini silg'itib, laganga solamiz. Balonni qolgan bo'laklarini ham bitta shunaqa usulda pishirib olamiz. Tayyor bo'lib pishib chiqdi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, fikrlaringizni yozib qoldiringlar, kanalimga obuna bo'linglar.